assalomu alaykum hurmatli va aziz olodliklar deputatlarimiz va nuroniylar hurmatli opa singillar va qadrli yoshlar mana bugun men tuman hokimi sifatida sizga murojaat qilmoqdamanki 2021 yil 2 noyabrda muhtaram prezidentimiz tomonidan video selektorda yashil makon umummilliy harakati loyihasi e'lon qilindi mana shundan keyin butun olotliklar jamoatchiliklar birgalashib barcha tashkilot korxona xonadon mahalla xonadon egalari mana shu umummilliy Harakati birgalikda boshladik va biz tumanimizda 2 million 200 dan ortiq ko'chatlar ekishimiz kerak bo'lsa 1,5 milliondan ortiq ko'chatlari kuzgi mavsumda sizlar bilan birgalikda ekdik yana bizlar 700 mingdan ortiq ko'chat ekishimiz lozim lekin bugungi kunda faqat ko'chatni ekib mana sonini ko'rsatish emas mana shu ko'chatning unib ketishi ko'karishini ta'minlash uchun bugun hammamiz birgalikda harakat qilishimiz kerak qolaversa barcha men o'ylamayman mana shu 2 million 200 emas bizlar 3 baravar olotliklar ko'chat ekishimiz kerak chunki ikki ming yigirmanchi yildagi bo'lgan tabiiy ofat bizlar uchun e, daraxtlar qanchalik zarur ekanini hayotning o'zi ko'rsatdi birinchidan o'sha talofat davrida ko'p mevali daraxtlarimiz ko'p yilgi daraxtlarimiz nobud bo'lib ketdi sinib ketdi o'rikzorlarimiz olmazorlarimiz terakzorlarimiz qolaversa ikkinchidan shunday e, bo'ldiki qayerda ko'p ko'chat bo'lsa o'sha teraklar ko'p ko'chat joyda e, daraxtlar bor joyda uylar shifrlari ham fasad qismi ham talofat ko'rmadi uchinchidan bu eng asosiy bu bu daraxtlar bu ekologik e, toza havodan nafas olishimiz uchun ya'ni karbonat angitritni daraxtlar yutib olib kislorod chiqaradi hammamiz uchun hayot mamot masalasi ekanligi uchun bizlar uch baravar e, daraxt ekishimiz kerak qolaversa keyingi yillarda mana e, yigirma birinchi yilda ham bu kuzatildi mana yaqinda ham bo'lgan chang to'zonlarda o'zlaringiz ko'rdingizlarki bizlar uchun daraxtlar qanchalik zarur ekanligini yaqindagina man chet elda bo'lib keldim u yerda ham kuchli shamol bo'ldi hattoki Iı, tomlar shu larzaga kelsa ham bironta chang bo'lgani yo'q nima uchun deganda u yerda daraxtlar har qarishda o'sha manzarali daraxtlar mevali daraxtlar bog'lar yaratilgani sababli bular o'z öz o'zidan devorni tashkil qilib odamlarni mana shu chang to'zondan asradi man bugun butun olotliklarga murojaat etib shuni aytmoqchimanki keling hammamiz birgalikda bir bo'lib birlashib o'zimizning salomatligimiz uchun o'zimizning kelajagimiz uchun o'zimizning yurtimiz uchun mana shu qolaversa shu yurtimizning e, mana shuncha gullab yashnashi uchun daraxt ekaylik e, azal azaldan xalqimiz farzand dunyoga kelsa uning nomiga ko'cha tekkan farzandini e, birgalikda mana shu ko'chatdek yozilib yoyilib e, e, kamol topishini xohlab mana shu niyatlar bilan ekkan keling bugungi kunda bizlar dunyoga farzandlarimiz dunyoga kelsa yaxshi kunlarda ota bobolarimiz uchta mana shunday xonadonlar bor uch avlod to'rt avlod bitta xonadonda yashaydi o'sha keksa nuroniylarimiz o'rta yoshorlarimiz nevaralarimiz bilan farzandlarimiz bilan birgalikda xonadonlarda mevali manzarali ko'chatlar ekib ularga ham madaniy o'sha milliy qadriyatlarimizni birgalikda singdirsa ekologik madaniyatni shakllantirsak albatta kelajagimizda mana shu daraxtlar ko'karsa shu kelajagimizdagi farzandlarimiz ham sog' salomat o'nib o'sadi aziz olotliklar keling hammamiz bir tan bir jon bo'lib mana shu muhtaram prezidentimiz biz olotliklarga qilayotgan g'amxo'rliklari katta katta bunyodkorlik ishlari bo'layotgan bir davrda mana shu yurtimizni ko'kalamzorlashtirib o'sha yashil makonni yaratib salomatligimizni o'zimizning yurtimizni taraqqiyetiga munosib hissa qo'shishingizga hammangizni chaqiraman